Assalomu alaykum, hurmatli kursantlar. Men Yuldasha Nodirbekova. Samarqand Davlat tibbiyot instituti, diplomdan keyingi ta'lim fakulteti, umumiy amaliyot, oilaviy meditsina kafedrasining assistentiman. Bugun sizlar bilan siydik yo'llari tizimida uchraydigan muammolar haqida gaplashamiz. Bu muammolar, demak, har xil yoshlarda uchrashi mumkin. Ya'ni bu yoshlarda, qariyalarda, o'rta yoshli insonlarda, demak, bu muammolar uchraydi va amaliyotimizda mana shu shikoyatlar bilan ko'proq murojaatda nima tushunishimiz kerak. Ya'ni bu siydikning beixtiyoriy chiqishini tushunishimiz kerak bo'ladi. Siydik tutolmaslik tiplari bir necha xildir. Ya'ni bu erkaklarda, ayollarda, keksalarda, bolalarda har xil bo'lishi mumkin va ularning sabablari ham turli xil bo'lishi mumkin. Agarda siydik asosiy sabablari bir necha xil bo'lishi mumkin. Agarda ayollar misolida oladigan bo'lsa, giperaktiv siydik fagi odatda ayollarda kunduzi kuzatiladi. Bu ko'pincha ayollarda bu kunduzi kuzatilishi menopauza davri bilan va qarilik bilan kuzatilishi mumkin. Stressli va imperativ siydik tutolmaslik, ya'ni aniq farqlashimiz lozim bo'ladi. Giperaktiv siydik fagi bilan, ya'ni siydik tutolmaslikning sababini topish biroz qiyinroq. Ya'ni bular juda ham bir-biriga o'xshashdir. Eng ko'p tarqalgan yondosh muammolardan biri ayollarda bu surunkali sistitlar hisoblanadi. Agarda keksa yoshdagi erkaklarni oladigan bo'lsak, bularda prostata bezining giperplaziyasi sabab bo'lishi mumkin. Agarda yosh erkaklarni oladigan bo'lsak, bularda surunkali prostatitlar sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, agarda bolalardagi giperaktiv siydik fagi bo'ladigan bo'lsa, shu bilan birgalikda siydik tutolmaslik holati bo'ladigan bo'lsa, bu ko'pincha puzirni мочеточниковый reflyukslar, sistitlar, pielonefritlar, ya'ni bu holatni murakkablashtiradi va bularda tungi siydik tutolmaslik xos bo'ladi. Bundan tashqari, yana juda ko'p sabablar bor. Bu nevrologik kasalliklar bilan bog'liq bo'lishi mumkin, travma bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Yo'lamasi siydik ajratish tizimining o'zini kasalliklar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Yo'lamasi ginekologik kasalliklar sabab bo'lishi mumkin. Yo'lamasi moddalar almashinuvi, ya'ni metabolizmning buzilishi bilan sabab bo'lishi mumkin. Kattalarda siydik tutolmaslikni ko'rib chiqarilgan bo'lsa, siydikning majburiy ravishda chiqishi bu bo'lishi mumkin patologik, anatomik va fiziologik omillar sabab bo'lishi mumkin. Siydik tutolmaslik tiplarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, masalan, tranzitor siydik tutolmaslikda, ya'ni bu yerda nima bo'lishi mumkin? Stressli siydik tutolmaslik, siydik ushlay olmaslik, haddan tashqari siydik to'lishi, yo'lmasa aralash siydik tutolmasliklar, funksional siydik tutolmasliklar uchrashi mumkin. Bundan tashqari vaqtinchalik siydikni ushlab tura olmaslik, ya'ni bu yerda bu holat qaytarilishi mumkin va ma'lum sharoitlarda yuzaga keladi. Masalan, diliriya, gipoksiya, siydik yo'llari infeksiyasi, atrofik uretritlar, vaginitlar, yo bo'lmasa prostatektomiya o'tkazilgan bo'lsa, glukozuriyalarda, yo bo'lmasa tushkunlikka tushgan vaqtda qabziyatlar sabab bo'lishi mumkin vaqtinchalik siydik tutolmaslikka. Stressli siydik tutolmaslik bu yerda ko'pincha siydik chiqish holati hisoblanishi mumkin. Mana qorin bo'shlig'ida bosimning oshishi, ya'ni yo'talganda, aksa urganda, qattiq kulganda, og'ir yuk ko'targanda, zo'riqqanda kuchanish hisobiga siydik chiqishi kuzatiladi. Ayollarda va erkaklarda bunga sabablar
masalan agar ayollarda bo'lar ekan bo'lsa, mushaklarning kuchsizlanishi, ya'ni kuchsizlanib qolishi ko'pincha bu shu premenopauza davriga to'g'ri keladi, estrogen miqdorining kamayishi. Erkaklarda bo'lar ekan bo'lsa, patologiyaning oshishi tufayli masalan prostata kasalliklari, sidik yo'llarining torayishi, uretraning nevrologik yog'imasi idiopatik yetishmovchiligi bo'lishi, yo'lmasa ortiqcha vazn, homiladorlikda, og'ir jismoniy mehnat qilgan vaqtda, yo'lmasa biriktiruvchi to'qima kasalliklarida, ayrim dori vositalari, masalan, sidik yo'llari sfinkterini bo'shashtiruvchi dori, masalan, prazazin, shular sabab bo'lishi mumkin. Sidik ushlay olmaslik, neuderzhivanie mochi, bu nima? Sidikni to'satdan to'xtata olmaslik, sidik fagining, ya'ni giperaktivligi sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda sidikning yuqori sezuvchanligi tufayli, sidik fagining yuqori sezuvchanligi tufayli to'satdan siyish paydo bo'ladi. Va bu yerda sidikni birdan to'xtatib qola olmaydi. Bu yerda sidik fagining disfunksiyasi bilan paydo bo'lishi mumkin, bo'shatish zarurati to'satdan paydo bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa bemor hojatxonagacha yeta olmay qoladi, ya'ni yarim yo'lda siyib qo'yishi mumkin. Sidik ushlay olmaslik sabablari nima bo'lishi mumkin? Bu sidik chiqarish tizimining pastki qismidagi muammolar bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa markaziy asab tizimi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Aralash sidik tutolmaslik. Bu stressli sidik tutolmaslik va ushlay olmaslikning ya'ni kombinatsiyasi hisoblanadi. Boshpanasiz, masalan, qariyalar yoki qariyalar uyida yashaydiganlarda ko'pincha mana shu aralash tipdagi sidik tutolmaslik bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasa paradoksalni ishuriya, ya'ni jarohatdan keyin paydo bo'lishi mumkin, balki o'sha yerda biron nerv tolasi ta'sirlanishi hisobida mana shu aralash sidik tutolmaslik uchraydi. Bundan tashqari yana funksional sidik tutolmaslik bor. Bu ko'pincha demensiya va mushak skelet tizimining kasalliklari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. To'lishib qolish, ya'ni переполнение. Sidik fagining haddan tashqari taranglashishi, detruzorlarning qisqarishi, dori-darmonlar qabul qilishi, ich qotish, balki nevrologik muammolar paydo bo'lishi hisobiga bo'lishi mumkin. Bu yerda sidik yo'lining obstruksiyasi sabab bo'lishi mumkin. Yana prostata giperplaziyasi, prostata saratoni, yoki sistatseli, pachatan prolapslari shular jumlasidandir. Klinik xususiyatlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, 60 yoshdan katta odamlarda 15-30%, ayollarda 2 barobar ko'proq siyish qobiliyatiga ega bo'lolmaslikning 50%dan kamrog'i mana shu shifokorlarga murojaat qila boshlaydi, chunki bular ko'pincha shikoyati nima bo'ladi? Sidigimni ushlay olmayapman, kulsam ham, engashsam ham sidigim chiqib ketyapti, yo'g'imasa siyishga qiynalayapman deb shikoyat qilishi mumkin. Anamnez yig'ish vaqtida muammoning boshlanishi nimadan boshlanganligiga ahamiyat qilishimiz kerak. Uning xususiyatlari qanaqa? Bundan tashqari sidik miqdori, ya'ni qanday, yo bo'lmasa ya'ni to'liq sidikni bo'shata olmaslik hissi bor yoki yo'qligini aniqlik kiritishimiz kerak. Siyish chastotasi qanaqa? Napori, ya'ni yaxshimi, yo bo'lmasa kam-kamdan tomchilab kelyaptimi? Shu narsaga ahamiyat berishimiz kerak. Ya'ni aktifikatsiya, jinsiy hayoti qanaqa? Bundan tashqari ruhiy holatini, ruhiy tushkunlik bormi, yo'qmi, biror bir vositalardan foydalanadimi? Yo bo'lmasa yaqinda biror bir davolanishlar olganmi? Shularni demak biz albatta so'rab surishtirayotgan vaqtda bilib olishimiz kerak. Bundan tashqari o'tmishdagi qanaqangi kasalliklar bilan
Ve bundan tashqari qanaqa dori darmonlar qabul qilganligini ham so'rashimiz lozim lozim. Qorin, ya'ni tekshirish vaqtida qorinni to'liq tekshirishimiz kerak, barcha bo'limlarini paypaslab chiqishimiz kerak va albatta buyrakni, demak, yuzaki va chuqur palpatsiyasini o'tkazamiz, ya'ni bemanual palpatsiya o'tkazishimiz kerak. Erkaklarda jinsiy a'zolarini e'tibor berib tekshirishimiz kerak, olat terisiga qarashimiz kerak, olat terisi varag'i qanaqa, ya'ni oraliq terisini ranglari qanaqa, shu narsalarga ham e'tibor qilishimiz kerak. Ayollarda esa vaginal tekshiruv o'tkazayotganimizda vaginaning tonusiga, sistatsiyali, rektatsiyali, turli xil hajmli hosilalar bormi, mushaklarning tonusi qandayligi, siyishdan keyin qoldiq siydikni his qiladimi yoki yo'qmi, shu narsalarga e'tibor qilishimiz kerak. Siydikni, ya'ni qoldiq siydikni aniqlashimizda qovoqni perkussiyasini o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Yoki ya'ni qorinning old devorini, ya'ni palpatsiya qilishimiz lozim bo'ladi. Rektal tekshiruv, sfinkterni, ya'ni tonusini bilishimiz kerak bo'ladi. Hajmli shakllanishlar, yo'qmasa najasning turg'unligi bormi, prostata bezining gipoplaziyasi bormi, prostata hajmi, uning xarakteriga e'tibor qilishimiz kerak. Neurologik tekshiruvlarni ham o'tkazishimiz kerak. Bu yerda balki mushak skelet tizimini tekshirish vaqtida muammo borligi balki aniqlanishi mumkin. Siyishdan keyin siydik fagidagi qoldiq siydikni baholashimiz lozim. Bu yerda bemorni, ya'ni hojatga borishini so'raymiz. Kateter qo'yganimizdan keyin siydik chiqarib bo'lgach, ya'ni agarda siydik qoldig'i masalan 50 ml'dan kam bo'lsa, siydik fagi adekvat bo'shalyapti. Agarda 50 ml'dan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 50 ml'dan 200 ml'gacha bo'ladigan bo'lsa, bu noadekvat, ya'ni bu yerda bu qandaydir shubha tug'diradi va testni biz yana takrorlashimiz kerak bo'ladi. Qo'shimcha test sinovlari ayollarda va erkaklarda o'tkaziladi. Ayollarda o'tkazganimizda ayolni, ya'ni sudnaga siyishni aytishimiz kerak va birdan to'xtatishni so'ragan vaqtimizda, agar to'xtata olmasligi ham mumkin. Odatda ayol 2 soniya ichida to'xtatishi kerak bo'ladi. Sfinkterning zaiflik funksiyasi buzilgan bo'lsa, bu vaqtda shu jarayonni ayol tezda to'xtata olmaydi. Erkaklarda siyish jarayonini ko'rsatishni so'rashimiz kerak va bu yerda obstruktiv alomatlar bor yoki yo'qligiga e'tibor qilamiz. Ya'ni siyish davomida qiyinchilik bormi, yoki bo'lmasa sekin siydik oqimi sekinmi, yoki bo'lmasa to'xtab siyish bormi, mana shu narsalarga e'tibor qilishimiz kerak. Ayollarda provokatsion testlar o'tkazishdi. Ularda, demak, ayoldan so'raymiz dam olishni, keyin esa bor kuchi bilan yo'talishni so'raymiz. Ya'ni yo'talgan vaqtda chiqarilgan siydik miqdoriga qarashimiz kerak. Qancha siydik chiqdi? Bundan tashqari Marshall testi bor. Bemorni siydigi to'liq bo'lib kelishini so'raymiz, ya'ni qabulizga kelgan vaqtda siydik qopi to'liq bo'lishini bo'lishi lozim bo'ladi. Vaginal tekshiruv paytida ayoldan zo'riqishni yoki kuchanishni yoki yo'talishni so'raymiz. Bu yerda shifokor vaginaning old devorini ko'taradi va uni ko'targan vaqtda stressli siyishni to'xtata olish lozim bo'ladi. Qachon biz testni ijobiy deymiz? Agarda siydikni to'xtata olsak, demak bu anatomik sabab ekanligi aniqlanadi. Diagnostik tekshiruvlar va olib borish taktikasi nimadan iborat bo'ladi? Bu yerda albatta bemorlardan umumiy
sidik analizi olinadi. Sidik analizida gematuriya bor yoki yo'q, piuriya, oqsilga e'tibor qilishimiz kerak. Va bundan tashqari sidikni bak passivini ham o'tkazishimiz kerak. Agarda bemorda diabetga shubha qilinadigan bo'lsa, qondagi qand miqdori aniqlanishi kerak. Gematuriya va malignizatsiyaga shubha qilinadigan bo'lsa, urolog hamda onkolog maslahati va sidikni sitologik tekshiruvlarni o'tkazish lozim bo'ladi. Maslahatlar, ya'ni nima deb maslahatlar berishimiz lozim. Bemorga aytishimiz kerak, har 2 soatda rejalashtirilgan siyishni bajarish lozimligini, sidik fagi, qin va oraliq mushaklarini mashqlarini bajarib turishni, ya'ni kegil mashqlari bor. Kuniga kamida ya'ni 30-80 marta, ya'ni 30 hafta davomida bajarib turishni tavsiya etishimiz kerak. Bundan tashqari ich qotishga qarshi kurashish lozim. Bu yerda ya'ni parhez taomlarni aytamiz, ya'ni ko'proq kletchatkaga boy mahsulotlarni iste'mol qilishni tavsiya etishimiz kerak. Bundan tashqari agarda masalan yordam uchun masalan hojatxonaga borishda tutqichlar bo'lishi, hojatxona yorug' bo'lishi yo bo'lmasa, agar hojatxonaga tezda borishni iloji bo'lmasa, masalan aravacha yo bo'lmasa spetsialni yurish ramkalari bor. O'shalar bilan masalan harakat qilib borish kerakligini aytishimiz kerak. Sidik fagini 2 marta bo'shatish lozim bo'ladi. Birinchisi, ya'ni sidik fag bo'shatilgandan keyin yana 3 minutdan keyin shu narsani takrorlash kerak bo'ladi. Medikamentozli davo. Sidik ushlay olmaslikda silliq mushaklarni bo'shashtirar ekan, ya'ni antixolinergik preparatlarni tavsiya etamiz. Sizlar bilasizlar, bu oksibutin, ikkinchi nomi bu driptan. Chiqarilayotgan dozirovkasi 5 mg, lekin biz davoni boshlayotgan vaqtimizda yarim dozadan boshlaymiz. Asta-sekinlik bilan dozani ko'paytirib boramiz. Va kuniga 3-4 marta tavsiya etamiz. Bu ditrizor giperaktivlik uchun birinchi qator dori hisoblanadi. Ya'ni giperaktivni mochaviy puzir vaqtida mana shu preparatimiz juda ham yaxshi naf beradi. Stressli sidik tutolmaslikda estrogen terapiyasi ayollarda o'tkaziladi. Estrogenlar ya'ni kuniga 0.3 dan 1.25 mg tavsiya etiladi. Ichida yoki o'sha ichishga yo bo'lmasa vaginaga, ya'ni qinga kiritishni tavsiya etishimiz kerak. Bundan tashqari progestinlar kuniga 2.5 dan 10 mg-gacha doimiy yo bo'lmasa vaqti-vaqti bilan ichib turishni tavsiya etishimiz kerak. Bundan tashqari tritsiklik antidepressantlar, imipraminlarni tavsiya etishimiz mumkin 10 mg-dan 25 mg-gacha kuniga, ya'ni 2-4 martadan ichish tavsiya etiladi. Keyingi mavzumiz bu yorg'oqdagi og'riqlar, ya'ni bolalarda yorg'oqdagi og'riqning eng ko'p tarqalgan sababi bu moyakning buralishlaridir. Moyakning buralishi 25 yoshdan kichik erkaklarda ham uchraydi. Moyak kasalliklarida oraliq og'riq oshqozonga tarqalishi mumkin va yigitlarda og'riqdan shikoyat qilishi, ya'ni o'sha oraliqning qisilishi va kuchli og'riqlar bo'lishiga shikoyat qilishi mumkin. Moyaklar agarda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, moyaklar burilishini istisno qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni yorg'oqdagi og'riqlar og'riq bo'lgan vaqtda anamiz yig'ish vaqtida nimaga e'tibor qilishimiz kerak? Yorg'oq travmasi bormi yoki yo'qmi? Shu narsaga e'tibor qilishimiz kerak. Moyak kasalligiga moyillik bo'lgan omillar bormi? Siyish paytida va sidik chiqarishda og'riq sezadimi? Ya'ni oraliqda biron bir zarar bo'lganmi, balki
sakragandir, yo bo'lmasa sakrash natijasida urib olganmi, yo bo'lmasa ko'pincha bolalar mana bu jismoniy tarbiyada mana eshakdan sakrash vaqtida travma olishi mumkin. Bular sabab bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasa ilgari yolg'oqda yo bo'lmasa moyakni kattalashishi qayd etilganmi, shu narsalarni so'rashimiz lozim bo'ladi. Bundan tashqari fizikal ko'rikda nimalarga e'tibor qilishimiz kerak? Tekshiruv, ya'ni fizikal ko'rikda bemorni tik turgan holatda va yotgan holatda tekshiruv amalga oshirilishi kerak. Ya'ni bu yerda moyaklarni tekshirganimizda va paypaslaganimizda ikki tomonda o'sha moyak kanalining yuzaki halqalarini va teri osti halqalarini tekshirib ko'rishimiz kerak. Urug' tizimchasini, moyaklarni va ularning og'riqligini ko'rib chiqishimiz kerak. Agar moyakni paypaslash vaqtida og'riq paydo bo'lsa, u holda ehtiyotkorlik bilan ko'tarishimiz va og'riqni o'zgarishiga e'tibor qilish lozimligini bilishimiz kerak. Bundan tashqari tekshiruv, ya'ni laborator va instrumental tekshiruvlar o'tkazishimiz kerak. Sidikning umumiy tahlilini qilishimiz, umumiy tahlil, ya'ni qon tahlili va sidik ekmasini qilishimiz kerak. Xlamidiyani aniqlash uchun fermentlar, ya'ni PCR va IFA'larni o'tkazishimiz kerak va ultratovush tekshiruvlari o'tkaziladi. Epididimit. Epididimit bu nima? Bu moyak ortiqlarining yallig'lanishi bo'lib, bu bo'lishi mumkin alohida yo bo'lmasa biron bir infeksion kasallik natijasida bo'lishi mumkin. Ko'pincha tepkida, tepki kasalligi bilan og'rigan vaqtda mana shu epididimit kuzatilishi mumkin. Orxa epididimit ham kuzatilishi mumkin. Tasniflashimizda spesifik va nonspesifik epididimitlarga ajratamiz. Nonspesifik epididimitlar bu ko'pincha bo'y aytganimizdek yuqumli kasalliklar natijasida bo'lishi mumkin. Bular bakterial, virusli, yo bo'lmasa mikoplazmali, yo bo'lmasa xlamidiya infeksiyalar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Nekrotik yuqumli, ya'ni gidaditlar bo'lishi mumkin, burilish, nekroz sabab bo'lishi mumkin, moyakni to'liq burolmasligi, granulomatoz, travmatik va dimlanishlar sabab bo'lishi mumkin. Spesifik epididimitlarda bu yerda endi gonoreya, trixomonas va sil kasalliklari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Klinikasi va diagnostikasi. Xavfli omillar bular nima? Uretrit, prostatit, doimiy qabziyatlar, gemoroylar va yorilishlar sabab bo'lishi mumkin. O'tkir davrida to'satdan moyaklarda og'riq bo'lishi, ortiqlari kattalashgan, zo'riqishli, o'tkir og'riqli, abses o'choqlarini yumshoqlanishini aniqlash mumkin va tana harorati 40 gradusgacha ko'tarilishi bo'lishi mumkin. Surunkali shaklida moyakda doimiy bo'lmagan og'riqlar, jismoniy harakatda kuchayishi kuzatilishi mumkin. Moyaklar ortiqlari biroz kattalashgan, ozgina og'riqli bo'lishi mumkin. Bu yerda umumiy qon tekshiruvi o'tkaziladi, leukocitoz kuzatiladi, ya'ni chapka siljishi, soyaning oshishi ko'rishimiz mumkin. Sidikning umumiy tahlilida leukocituriya, gematuriya hamda haqiqiy bakteriuriyani ko'rishimiz mumkin. Olib borish taktikasi qanday? O'tkir epididimit yotoqda, ya'ni bu yerda o'tkir epididimitda nima tavsiya etishimiz kerak? Yotishni, ya'ni ko'p yurmaslikni, infeksiyani davolash uchun etiotropik davolash tavsiya etiladi. Xlamidiozlar agar epididimit bo'ladigan bo'lsa, doksitsiklin kuniga
2 marta, ya'ni 100 mg'dan yoki kuniga 4 marta 500 mg'dan tavsiya etamiz 10 kun davomida. Bakteriyal epididimitda bisiptol, ya'ni bir tabletkadan kuniga 2 marta yoki ciprofloxacin 500 mg'dan kuniga 2 marta 10-14 kun davomida tavsiya etiladi. Agar sepsisga shubha qilinadigan bo'lsa, ciftraxon har 24 soatda 1-2 gramdan yoki gentamitsin 2 mg na kilogram desa hisobida, keyin esa har 8 soatda 1 mg'dan demak yuborish kerak bo'ladi. Yo mushak ichiga yo bo'lmasa nutrigenni qilish kerak bo'ladi. Og'riqni yo'qotish maqsadida, ya'ni kamaytirish maqsadida nospetsifik yallig'lanishga qarshi preparatlardan naproxen yo bo'lmasa ibuprofen paratsetamollarni tavsiya etishimiz mumkin. Surunkali epididimitda uzoq muddatli antibiotik terapiya o'tkaziladi, chunki masalan 7-10 kunlik antibiotiklar tavsiya etsa ta'sir bo'lmaydi, shuning uchun biz ularga kamida 1 oy davomida antibiotik terapiya o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Varikocelli. Varikocelli bu lazevidni tomirlarni, tomir tutamining varikoz kengayishi hisoblanadi. Bu demak erkaklarning 8%da uchraydi, 98%da bu chap tomonlama kuzatiladi va chap buyrak venasi orqali qonning chiqib ketishini buzilishi sabab bo'lishi mumkin. Varikocelli ko'pincha bepishlik bilan birga keladi. Bu simptomsiz kuzatiladi. Ba'zida yorg'oqda tortishuvchi og'riq kuzatilishi mumkin. Davosi jarrohlik, ya'ni moyak venalarini bog'lash lozim. Agar biz barcha erkaklarni bepishlik bilan qabul qiladigan bo'lsak, shularda 40%da varikocellini aniqlashimiz mumkin. Varikocelli anatomik va fiziologik sharoitlar majmuasi natijasida paydo bo'ladi. Shunday qilib, venoz tizimining yetishmovchiligi bilan bog'liq bo'lgan idiopatik va simptomatik varikocelli mavjud. Varikocellining sababi agarda simptomatik spermatik venadan buyrak venasidan spermatik ichak uzun simon, ya'ni grazividni tomirlar retrograd qon oqimi sabab bo'lishi mumkin. Bemorlarning 90-95% varikocelli chap tomonlama kuzatiladi deb aytildim bo'yi. Buning sababi shundaki, chap urug'lanish venasi o'ngga ko'ra uzunroq va chap buyrak venasi o'ngga nisbatan urug'lanish venasi qisqaroq va pastki vena kavagiga birdan oqib tushadi. Varikocellining rivojlanishi urug'lanish venasining buyrakka nisbatan 90 gradus burchak ostida tushishi, o'ng tomonda esa urug' venasining pastki vena kavagiga o'tkir burchak ostida oqishi hisobiga kelib chiqadi. Malformatsiyalar bilan erkaklarning 9%da bu holat uchraydi. O'ng moyak venasi o'ng buyrak venasiga oqib tushganda o'ng tomondagi idiopatik varikocelli ham kuzatilishi mumkin, lekin bu kamroq uchraydi. Varikocellida bepishlik omillari nimadan iborat? Tana haroratining ko'tarilishigacha moyak haroratining ko'tarilishi kuzatiladi. Venoz, ya'ni gipoksiyasi, dimlanishlari kuzatilishi mumkin. Moyakning yallig'lanishi tomoniga limfostaz kuzatiladi, ya'ni yallig'langan tomonda, o'sha tomonda biz limfostazni aniqlashimiz mumkin. Buyrak va buyrak usti bezlari gormon bo'lishi mumkin. Qon tomirini noadekvat reaksiya tirnalishiga, ya'ni zo'riqishiga olib kelishi mumkin. Diagnostikasi nimadan iborat? Kasallikning diagnostikasi nimalarga asoslanadi?
yarğaqni paypaslash usuli bilan, ya'ni aniqlashimiz mumkin diafanoskopiya, yarğaqni ultratovush tekshiruvi o'tkazishimiz, doplerografiya, dopler ultratovush yordamida buyrak tomiridagi qon oqimi va bosimi, shuningdek qon aylanishini xususiyatlarini demak aniqlaymiz. Bundan tashqari yarğaqdagi tomirlar hajmini ham mana shu dopler o'zi bilan aniqlashimiz mumkin. Idiopatik va simptomatik varikocelini farqlash uchun bemorni vertikal va gorizontal holatda tekshiruvni o'tkazishimiz lozim bo'ladi. Simptomatik varikocelli bilan urug'lanish venasining kengayishida klinostazda ham, ortostazda ham saqlanib qoladi. Varikocellini farqlash kerak nimalar bilan? Ya'ni funikulitlar bilan, epididimit bilan, urug'lanish tizim kistasi bilan, urug'lanish tasmasi va ortiqlarning o'smalari bilan demak farqlashimiz kerak bo'ladi mana shu varikocellini. Davosi nimadan iborat? Quyidagi hollarda jarrohlik davosi talab etiladi. Moyakda og'riq borligi, erkaklarda bepushtlik bo'lar ekan bo'lsa, это прямое показание mana shu operatsiyaga. Yarg'oq sohasidagi estetik nuqsonlar bo'lar ekan bo'lsa. Ammo ko'plab mutaxassislarning fikriga ko'ra, bolalarda va o'smirlarda bepushtlikni oldini olish uchun har qanday holatda ham varikocelliga jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi shart. Fimoz bu demak peshona terisining torayishi bo'lib, unda olat boshchasining ochib bo'lmaydigan holati kuzatiladi. Bu ko'pincha tug'ma va ortirilgan bo'lishi mumkin. Ortirilgan fimoz vaqtincha, ya'ni o'tkir balanopastitdan keyin bo'lishi mumkin. Bundan tashqari doimiy bo'lar ekan bo'lsa, bu surunkali balanopastitlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Demak, davolashi o'tkir balanopastitni balanopastit tufayli kelib chiqqan vaqtinchalik fimoz bo'lar ekan bo'lsa, kortikosteroidli demak mazlarni qo'llashimiz mumkin. Agarda chandiqli fimoz bo'lar ekan bo'lsa, bu yerda sirkumseza qilinishi shart. Va rasmda ko'rganingizdek, ya'ni bu yerda sirkumsezagacha bo'lgan davr va sirkumsezadan keyingi davr ko'ryapsiz. Parafimoz bu olat boshchasi terisining torayib qolishini tushunamiz. Odatda bu 6-12 yoshlarda uchraydi. U fimozga hamroh bo'lib ereksiya paytida yoki sidik pufagi kateterizatsiyasi o'tkazilgandan keyin paydo bo'lishi mumkin. Chunki крайний плотно biz orqaga, ya'ni o'sha terini orqaga surgan vaqtimizda o'sha yerda qisilish hisobiga mana shu parafimoz kuzatilishi mumkin. Odatda olat boshchasi terisi to'g'rilanishi shoshilinch tarzda, masalan, anesteziyasiz o'tkazilsa ham bo'ladi. Va rasmda ko'rib turibsiz, mana shu olat boshchasi ustidagi teri orqaga tortilgan vaqtda o'sha yerda qisilib shishib qolishini ko'ryapsiz. Parafimozni davolashda 3 xil usul bor. Birinchi usul shishni kamaytirish uchun olat boshchasini bir necha daqiqa davomida yumshoq siqiladi, so'ngra bosh barmoq ko'rsatkich barmoq bilan birgalikda yoqmasa sochiq bilan o'ralgan mushtga o'ralgan holda ushlashimiz kerak va bosh hajmini kamaytirish hisobiga peshona joyidan siljiydi. Ya'ni teri joyidan siljiydi. Uchinchi usulida lokal yoki umumiy og'riqsizlantirish ostida o'tkaziladi. Bu yerda buzilgan halqali darsal yuza bo'ylab ajratiladi. Operatsiyadan keyin shish yo'qoladi, olat boshchasi terisi erkin tortiladi va erkin ochiladi. Balanit, yo'g'imasa balanopastit. Balanit bu olat boshchasining yallig'lanishi tushuniladi.
teri osti bargining yallig'lanishi, ya'ni balona pastit bilan birlashtiriladi. Yani birgalikda aytamiz buni. Eng keng tarqalgan patogen ya'ni chaqiruvchi bu Candida albicans. Birinchi belgilari olat boshchasining va terisida qizarish va qichishish hisoblanadi. Balona pastitda, masalan, diabet va Reiter sindromini inkor etishimiz kerak. Arasında ko'rganingizdek, mana shu yerda olat boshchasi qizargan, shishgan ko'ryapmiz. Balona pastitning tasnifi. Yani klassifikatsiyasi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, balona pastitni patogenezdan kelib chiqishi bo'yicha tasniflaydigan bo'lsak, zamburug'li balona pastit, bakterial balona pastit, travmatik balona pastit, balona pastit zoba shaklli va surunkali shaklli bo'lishi mumkin. Oddiy ya'ni noqulaylik, eroziv bo'lishi mumkin. Gangrenoz bo'lishi mumkin. Surunkali shaklida induktiv, ya'ni bo'lishi mumkin, yo'g'imsa gipertrofik yaralar hisobiga bo'lishi mumkin. Davolash, jinsiy olatni va olat ichki varaqlarini siqadigan, ulardan chiqadigan ajralmalarni ekishimiz lozim bo'ladi, ya'ni bak passiv olishimiz kerak. Jinsiy olat va olat terisini tozalashni tozalab turishni tavsiya etishimiz kerak. Antibiotik terapiyada agar zamburug' infeksiyasi bo'ladigan bo'lsa, nistatin, fluconazol, miconazol preparatlarini ishlatishimiz ma'qul. Trixomonasda esa ichkariga metronidazol yoki tiendazol preparatlarini demak surtishimiz kerak bo'ladi. Bakterial infeksiya bo'lsa xloramfenikol yoki bo'lmasa xlortetratsiklin ishlatganimiz ma'qul. Takroriy balona pastit bilan kuzatiladigan bo'lsa bu yerda sirkumsiziya o'tkazilishi lozim. Dastlabki bosqichlarda kortikosteroidli demak mazlarni mahalliy qo'llashimiz samara beradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.